onajonim deymizu otamiz chetda biroq. Jannat onalar oyog'i ostida-ku deysar. Jannatni istaganlar onasini rozi qilar. Ona buyuk, muqaddas, shubha yo'q bu fikrga. Biroq otamiz ham bor, ular ham jannat. Ona deymiz-u otamiz qoladi yolg'iz. Ular bo'lmaganida bo'lmasdi-ku o'g'il qiz. Bu ko'rkam zamonlarda ayol aziz mukannam, erkaklarga so'z qolmas, go'yo emas-ku odam. Otalarning hurmati o'soyga qo'ymaymiz, lekin onamiz ko'nglini har soniyada o'ylaymiz. Telefonga qaraylik. Qachon qildik qo'ng'iroq? Onajonim deymiz-u otamiz chetda biroq. Lekin shunda ham bizni teng ko'radi otamiz, lekin mehri teng emas, ona butul hammamiz. Bolalikda, so'xlikda biz uchun bor bo'lgan. Uyga sosibgina isnon olib kirgan. O'qitdi-ku kam qilmay ko'nglimizni so'radi. Sal olis bo'lib qolsak, ko'nglimizni so'radi. Ona davlatdir, bu qadarki foydamiz. Qirolicha onalar-ku, sultonlar-ku otamiz. Sulton bo'lmasa davlat bo'lmay qoladi. Onani ona qilgan aslida otalarimiz bo'ladi. Ikkisin teng ko'raylik. Ona borki hayot bor. Otasini asragan ham jannat. Barakalloh. Firdavs otalar haqida ajoyib monologni ijro etdilar. Firdavs hech qachon bo'sh kelmang va sizga sovg'alarimizni topshiramiz. Marhamat.